Assalomu alaykum aka uka katta xonadonlar, uydagilar, balla hamma yaxshimi? Allohimga hamd sanolar, shukr olsin. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamga durud salom olsin. Mani yaqin aziz birodarlarim hammalariga salom. Mana shunaqa zo'r joylarga, dachalarga keldim, maza qilib dam olib ketyapman. Oxirlarida nomerlarni berib ketaman. Ko'pchilik savol beribdi, aka, bitta juvanamiz o'lib qolsa nima qilish kerak? Bitta juvana o'lib qolgan bo'lsa, ukaxon, tuxum qo'yib qo'ysangiz, ikkinchisini avaylab, buni qilib juvanani katta qiladi. Agar tuxum bo'lmasa, bunday qilsa bu ham o'ladi. Keyin bitta akamiz savol berishibdi, kattalarim havozaga qo'nmayapti. Aka, 5-6 ta bozordan olasizda, olib borib turib otasiz, o'sha havozaga qo'nib bo'lgandan keyin 3-4 kun o'rgatib olganingizdan keyin o'zingizga ham qo'ngandan keyin o'sha bozordan olganlaringizni olib chiqib yo'qotib yuboraverasiz. Akalar, mabodo mana shu dachani nomeri kerak bo'lsa, 88 689 86 86 murojaat qilasizlar, qo'llaridan kelgancha xizmat qilishadi xudo xohlasa. Rahmat e'tibor uchun, sog' bo'linglar. Videolarimizni tamomlab bitta rahmatni bitta like bosib qo'yaveringlar. Kesalaring maza qilib ketasizlar, mana balonlarga chiqib, maza qilib suvlarda dam olib, maza qilib dam olasizlar. Mana shunaqa joylarda sharsharanglar, maza qilib basseynlarda hopitib, o'rtoqlar bilan, gap jo'ralar bilan, qarindosh sinfdoshlar bilan kelib maza qilib ketasizlar. Bolalarga shukur. Bunaqa xursand bo'laveringlar, hech qachon g'amlikni ko'rmanglar. Yaxshi joylarga boryapman, muxlislarim ko'rib qatlarda maza qilyapti deyishyapti. Garadoyda kelib maza qilib dam olyapman. Oilaviy kesalaring xudo xolasa ertalabdan soat 8 dan 5 gacha 500 ming aka oilaviy kelib bemalol hech kim kirmaydi. Faqat oilalar, bola chaqa, xotin bachaqalarni kirib xotib maza qilib dam olib ketasizlar. Bir kun maza qilib ketasizlar. Mana endi shunaqa yaxshi joylarda shunaqa reklamalar qilyapmiz. Shu narsani aytishgan uchun biz sizlarga taklif qildik. Oilaviy kelib maza qilib xotib ketasizlar. 8 dan 5 gacha 500 ming berar ekansizlar, bo'ldi ekan. Bolalaringga shukur. Videolar omlabda rahmat deb bitta like bosib qo'yinglar.